Hozir bu kunda siz hurmatli prezident Jalaboylar tomonidan amalga oshirilayotgan barcha islohotlar xitoylik tadbirkorlarni eng chekka hududlarga ham yetib bordi. Hammasi O'zbekistonda yaratilgan imkoniyatlar va sharoitlardan unumli foydalanishga tayyor. Sog' bo'ling. Siz muhtaram prezident janoblari Xitoyga borgandagi erishilgan o'sha har qanday sharoit va ob-havodagi strategik sheriklik munosabatlari biz uchun katta imkoniyatlar eshigini ochdi va bizga yana ham ishonch bag'ishladi, hurmatli prezident. 我们中国有这句话，祝福我们伟大的领袖平安健康万寿无疆。 Hurmatli prezident janoblari, siz bizni davlatimiz rahbarining qadrdon birodarisiz. Biz o'sha birodarlikka o'zimizni boriki ishlab chiqarishdagi hissamizni qo'ysak, bu biz uchun katta baxt.